Assalomu alaykum, hurmatli pensionerlar, ota-onalarimiz va ularning farzandlari. Bugungi xabar juda muhim. Pensiya puli, bank kartasi, naqd pul olish, pensiyani qayta hisoblatish va hujjatlarda xato bo'lsa, pulingiz kamayib qolmasligi yoki kechikmasligi haqida gaplashamiz. Bu ma'lumot har bir pensionerga tegishli. Chunki birgina kichik xato ham odamning o'yma-o'y oladigan pulga ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring, yaqinlaringizga ham yuboring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling va like bosing. Chunki men bu kanalda pensiya, nafaqa, imtiyozlar, bank va davlat xizmatlari bo'yicha oddiy odam tushunadigan tilda eng kerakli ma'lumotlarni berib boraman. Men ko'p murojaatlarda bir xil holatni ko'ryapman. Pensioner odam pensiyasini kutadi, lekin pul kech tushadi. Kartaga kelgan summa odatdagidan kam bo'ladi. Bankomatdan yechayotganda komissiya yoki limit masalasi chiqadi. Ayrimlarda esa pensiyani qayta hisoblash huquqi bo'lsa ham, odam buni bilmagani uchun yillar davomida kamroq pul olib yuradi. Yana bir og'riqli masala bor. Firibgarlar pensionerlarni ko'proq nishonga olmoqda. Pensiyangiz oshiriladi, karta bloklanadi. Kod ayting. Ariza topshirib beramiz degan gaplar bilan odamlarning kartasidagi pulini yechib olish holatlari uchrayapti. Avval qanday edi? Avvallari ko'p pensionerlar pensiyani asosan naqd shaklda, pochta orqali yoki ma'lum bir tartibda olib yurardi. Hujjatdagi xatolarni tekshirish ham ko'p vaqt olardi. Odam qaysi idoraga borishni bilmasdi. Pensiya tayinlangandan keyin ko'pchilik endi shunday bo'lib qoladi deb o'ylardi. Ya'ni ish staji qo'shilmay qolganmi? Ish haqi noto'g'ri olinganmi? Bolalikdan nogiron farzand parvarishi, harbiy xizmat, dekret davri, korxonadan arxiv ma'lumotlari kabi davrlar hisobga kirganmi? Ko'pchilik tekshirmasdi. Hozir nima o'zgardi? Hozir ko'p jarayonlar elektron bazalar orqali yuritilyapti. Bank kartalar orqali to'lovlar ko'paydi. Davlat xizmatlari markazlari va elektron murojaatlar orqali tekshirish imkoniyati paydo bo'ldi. Bu yaxshi tomoni. Lekin shu bilan birga yangi xavflar ham bor. Karta xavfsizligi, telefon raqamga keladigan SMS kod, pasport ma'lumotlari, plastik karta muddati, bank ilovasiga kirish. Pensiya to'lovi qaysi hisobga tushayotgani kabi masalalarda ehtiyot bo'lmasa, odam o'z pulidan ayrilishi mumkin. Men bugun sizga eng muhim savollarni birma-bir tushuntiraman. Kimlar albatta tekshirish kerak? Kimlar xavotir olmasa ham bo'ladi? Qanday hollarda pensiya qayta hisoblanishi mumkin? Qayerga borish kerak? Qanday hujjatlar kerak? Arizada nima yoziladi va qaysi xatolardan saqlanish zarur? Birinchi navbatda, har bir pensioner o'z pensiyasining miqdorini tushunishi kerak. Men buni oddiy qilib aytaman. Pensiya shunchaki davlat bergan pul emas, u sizning ish stajingiz, oylik maoshingiz, ayrim imtiyozli davrlar, nogironlik holati, o'quvchisini yo'qotganlik yoki yoshga doir pensiya turiga qarab hisoblanadi. Demak, asosiy ma'lumotlardan bittasi noto'g'ri bo'lsa, yakuniy summa ham noto'g'ri chiqishi mumkin. Masalan, birinchi hayotiy misol. 6-7 yoshli otaxon 1990-yillarda zavodda 12 yil ishlagan. Pensiya tayinlanayotganda zavod allaqachon yopilgan bo'lgan, arxivdan ma'lumotlar topilmagan. Natijada o'sha 12 yilning faqat 5 yili hisobga kiritilgan. Otaxon buni bilmagan. 3 yil davomida pensiyani kamroq olib yurgan. Keyin farzandi arxivga so'rab yuborgan. Eski mehnat daftarchasi, buyruq nusxalari va ish haqi ma'lumotlari topilgan. Shundan keyin pensiya qayta ko'rib chiqilgan. Bu yerda muhim narsa shuki, odam o'z stajini o'zi tekshirmasa, ba'zan hech kim kelib sizda yana 7 yil qolib ketibdi deb aytmasligi mumkin. Ikkinchi misol, bir ayol 8 yoshda pensiyaga chiqqan, lekin 3 farzandni tarbiyalagan. Bir davrda dekret ta'tilida bo'lgan. Yana bir davrda nogiron farzandiga qaragan. U pensiyasi kamligidan shikoyat qiladi, lekin sababini bilmaydi. Tekshirilganda ayrim davrlar umumiy stajga to'liq kiritilmagan bo'lishi mumkin. Albatta, har bir davrning o'z qoidasi bor. Hammasi avtomatik qo'shiladi deb o'ylash noto'g'ri. Ammo odam hujjat bilan tasdiqlay olsa, ayrim holatlarda qayta hisoblashga asos paydo bo'ladi. Uchinchi misol. Bir pensioner kartasiga har oy 1200 ming so'm atrofida pensiya oladi. Bir oy qarasa 900 ming so'm tushgan. Darrov pensiyamni kesib tashlashdi deb vahima qiladi. Aslida esa uning nomida oldin ortiqcha to'langan to'lov bo'yicha ushlab qolish bo'lishi mumkin. Aliment yoki qarzdorlik ijro hujjati bo'lishi mumkin. Bank krediti bo'yicha avtomatik yechim bo'lishi mumkin. Yoki karta bilan bog'liq xizmat to'lovi, qarz, muddat o'tgan to'lov masalasi bo'lishi mumkin.
Shuning uchun summa kamayganini ko'rsangiz, birinchi ish nima uchun kamaydi degan savolga hujjatli javob oling. Taxmin bilan xulosa qilmang. Kimlar albatta xavotir olib tekshirish kerak? Birinchi guruh pensiyaga yaqinda chiqqanlar. Chunki yangi tayinlangan pensiyada xato bo'lsa, uni erta aniqlash osonroq. Ikkinchi guruh pensiyasi qo'shnilar yoki bir xil stajdagi odamlarnikidan sezilarli kam bo'lganlar. Men hammaniki bir xil bo'lishi kerak demayman. Lekin siz 35 yil ishlagan bo'lsangiz, boshqasi 20 yil ishlagan bo'lsa, sizniki juda past bo'lsa, tekshirishga asos bor. Uchinchi guruh mehnat daftarchasida o'chirilgan, tuzatilgan, muhr bosilmagan, korxona nomi o'zgargan, arxivga topshirilgan ish joylari bo'lganlar. To'rtinchi guruh sobiq kolxoz, sovxoz, zavod, qurilish tashkilotlari, kichik korxonalar, tugatilgan idoralarda ishlaganlar. Bunday joylarda ma'lumotlar ba'zida to'liq bo'lmasligi mumkin. Beshinchi guruh nogironlik pensiyasi. Boquvchisini yo'qotganlik nafaqasi yoki ijtimoiy nafaqa oluvchilar. Chunki bu toifadagi to'lovlarda hujjat muddati, tibbiy xulosa, o'qish ma'lumotnomasi qaramog'ida bo'lganlik kabi qo'shimcha shartlar muhim. Kimlar hozircha xavotir olmasa ham bo'ladi. Agar sizning pensiyangiz har oy bir xil va belgilangan sanalarda tushayotgan bo'lsa, bank kartangiz ishlayotgan bo'lsa, yaqinda rasmiy indeksatsiya yoki oshirish bo'lganida summa to'g'ri oshgan bo'lsa, hujjatlaringiz to'liq bo'lsa, telefoningizga shubhali qo'ng'iroqlar bo'lmasa, vahima qilish shart emas. Lekin baribir yiliga kamida bir marta pensiya ishingiz bo'yicha asosiy ma'lumotlarni tekshirib qo'yish zarar qilmaydi. Men har doim shuni aytaman, tekshirgan odam yutqazmaydi. Tekshirmagan odam esa ba'zan yillar davomida o'z haqqini bilmay yuradi. Endi pensiya to'lovi kechikishi haqida. Agar pensiya 1-2 kun kechiksa, bu har doim ham kesilgan degani emas. Ba'zan bankdagi texnik jarayon. Dam olish kuni, bayram kuni to'lov reyestri kechikishi, karta muddati tugashi, hisob raqam o'zgarishi sabab bo'lishi mumkin. Masalan, karta muddati tugagan bo'lsa, pensiya eski kartaga yo'naltirilgan. Lekin siz yangisini olmagansiz. Yoki telefon raqamingiz o'zgargan, bank xabarnomasi kelmaydi. Siz esa pul tushmadi deb o'ylaysiz. Aslida pul hisobda bo'lishi mumkin. Shuning uchun bankka borib hisob varaqdan ko'chirma olish juda muhim. Endi eng muhim nozik masalalarga o'tamiz. Birinchisi, pensiyani qayta hisoblash har doim ham avtomatik bo'lmaydi. Ayrim oshirishlar. Masalan, umumiy miqdor oshishi davlat tomonidan belgilangan indeksatsiya avtomatik amalga oshiriladi. Lekin sizning shaxsiy stajingiz qo'shilishi, ish haqi ma'lumotingiz topilishi, hujjatdagi xato tuzatilishi, boshqa pensiya turiga o'tish kabi holatlarda ariza talab qilinishi mumkin. Ya'ni davlat o'zi biladi deb kutib o'tirmaslik kerak. Ikkinchi nozik jihat, hamma ish davri ham bir xil tartibda tasdiqlanmaydi. Mehnat daftarchasi asosiy hujjat bo'lishi mumkin, lekin undagi yozuvlar aniq bo'lishi kerak. Ishga qabul qilingan sana, ishdan bo'shatilgan sana, buyruq raqami, korxona muhri, mas'ul shaxs imzosi bo'lmasa, pensiya organi qo'shimcha tasdiq so'rashi mumkin. Agar korxona yopilgan bo'lsa, arxiv ma'lumotnomasi kerak bo'ladi. Agar arxiv ham ma'lumot topmasa, ba'zi hollarda sud orqali mehnat stajini tasdiqlash masalasi ko'riladi. Lekin sudga borishdan oldin barcha rasmiy so'rovlarni qilib, javoblarni yig'ish kerak. Uchinchi nozik jihat, vositachilardan ehtiyot bo'ling. Ayrim odamlar, men pensiyangizni oshirib beraman, tanishim bor. Ariza yozish 500 ming so'm, hujjatni tezlashtirib beraman deb pul so'rashi mumkin. Men bunday va'dalarga ishonmaslikni maslahat beraman. Pensiyani oshirish qonuniy asos bo'lsa amalga oshadi. Asos bo'lmasa hech kim uni qonuniy ko'paytirib bera olmaydi. Eng xavflisi, siz pasport nusxasi, karta raqami, SMS kod yoki bank ilovasi parolini berib qo'ysangiz, pulingizdan ayrilishingiz mumkin. To'rtinchi nozik jihat. SMS kod hech kimga aytilmaydi. Men buni alohida ta'kidlayman. Bank kodimi ham, pensiya jamg'armasi kodimi ham, davlat xizmatlari xodimi ham sizdan telefoningizga kelgan tasdiqlash kodini so'ramasligi kerak. Agar kimdir telefon qilib, pensiyangiz to'xtab qolmasligi uchun kodni ayting desa, darhol qo'ng'iroqni uzing. Agar karta bloklanadi desa ham ishonmang. O'zingiz bankning rasmiy raqamiga qo'ng'iroq qiling yoki filialga boring. Firibgar shoshiltiradi, qo'rqitadi, o'ylashga vaqt bermaydi. Rasmiy idora esa sizga hujjat, ariza, tushuntirish bilan ishlaydi. 5-nozik jihat, pensiya kartasini boshqa odamga berish xavfli. Men tushunaman. Ko'p ota-onalar farzandiga, nabirasiga, qo'shnisiga borib yechib kel deb karta va pin kodini beradi. Ishonchli odam bo'lsa ham bu odat xavf tug'diradi.
karta yo'qolishi mumkin. Pin kod boshqa odamga ko'rinishi mumkin. Bankomatda karta yutib qolishi mumkin. Pul yechilganida qancha yechilgani bo'yicha tushunmovchilik chiqishi mumkin. Eng to'g'ri yo'l. Agar o'zingiz bora olmasangiz, qonuniy vakillik yoki ishonchnoma tartibini aniqlang. Bankdan xavfsiz yechim so'rang. 6-nozik jihat. Pensioner vafot etgan holatda to'lovlarni ishlatish masalasi. Bu juda nozik, lekin aytishim kerak. Ba'zan oila a'zolari pensioner vafot etgandan keyin ham kartaga tushgan pulni yechib oladi. Bu keyinchalik o'rtacha to'lov deb hisoblanib, qaytarish talab qilinishi mumkin. Shuning uchun bunday holatda darhol tegishli idoralarga xabar berish, dafn puli yoki boshqa qonuniy to'lovlar bo'yicha alohida tartibni so'rash kerak. Baribir tushdi. Demak, bizniki degan fikr xato bo'lishi mumkin. 7-nozik jihat. Chet elga ketgan pensionerlar. Agar pensioner uzoq muddat chet elda bo'lsa, ayrim hollarda yashash joyi, to'lov tartibi, hisob raqam, tasdiqlovchi hujjatlar bilan bog'liq savollar chiqishi mumkin. Kimdir davolanishga ketadi. Kimdir farzandinikida yashaydi. Kimdir vaqtincha ishlashga ketgan oila a'zolari bilan bo'ladi. Bunday vaziyatda oldindan pensiya organidan menga qanday hujjat kerak bo'ladi? To'lovim to'xtab qolmaydimi? Deb yozma yoki rasmiy javob olish kerak. Og'zaki gap ertaga isbot bo'lmaydi. 8-nozik jihat kredit va qarzdorlik. Ayrim pensionerlar pensiya kartasiga bank krediti bog'lab qo'ygan bo'ladi. Keyin pensiya tushishi bilan pulning bir qismi avtomatik yechiladi. Odam esa pensiya kamaydi deb o'ylaydi. Agar kredit olgan bo'lsangiz, shartnomani tekshiring. Oyma-oy qancha yechiladi? Qaysi sanada yechiladi? Jarima bormi? Muddat o'tgan qarz bormi? Agar siz rozilik bermagan yechim bo'lsa, bankdan yozma izoh talab qiling. Endi men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, pensiya tushadigan kartangizni tekshiring. Karta muddati tugamaganmi? Karta bloklanmaganmi? Telefon raqamingiz to'g'rimi? SMS xabarnoma ishlayaptimi? Bank ilovasiga begona odam ulanmaganmi? Agar karta muddati tugayotgan bo'lsa, oxirgi kungacha kutmang. Bankka boring, yangi kartani oldindan rasmiylashtiring. Pensiya qaysi hisob raqamga tushishini bank xodimidan aniq so'rang. Ikkinchi qadam, oxirgi 3 yoki 6 oy uchun bank ko'chirmasini oling. Unda har oy qancha pensiya tushgani, qachon tushgani, qayerga yechilgani ko'rinadi. Agar summa kamaygan bo'lsa, aynan qaysi oyda va qancha kamayganini bilasiz. Ko'p odam kamaydi deydi, lekin aniq raqamni ayta olmaydi. Masalan, oldin 20 ming so'm tushgan, keyin 36 ming so'm tushgan. Farq 7 ming so'm. Nima sababdan? Shuni hujjat bilan aniqlash kerak. 3-qadam, pensiya ishingiz bo'yicha ma'lumotlarni tekshiring. Buning uchun yashash joyingizdagi pensiya bo'limiga tegishli ijtimoiy himoya yoki pensiya masalalari bilan shug'ullanuvchi idoraga murojaat qiling. Davlat xizmatlari markazidan ham qanday xizmatlar borligini so'rashingiz mumkin. Arizada oddiy qilib yozing. Menga tayinlangan pensiya miqdori, hisobga olingan ish stajim, hisoblangan ish haqi davrlari, pensiya turi va qayta hisoblash imkoniyati bo'yicha yozma ma'lumot berishingizni so'rayman. Eng muhimi, yozma javob so'rang. 4-qadam. Hujjatlaringizni bitta papkaga yig'ing. Nimalar kerak bo'lishi mumkin? Pasport yoki ID kartochkasi ma'lumoti, pensiya guvohnomasi bo'lsa, mehnat daftarchasi. Ish joylaridan ma'lumotnomalar, arxiv ma'lumotnomalari, harbiy xizmat hujjati, nikoh yoki familiya o'zgargan bo'lsa tasdiqlovchi hujjat. Farzandlar tug'ilganlik guvohnomalari, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, bank rekvizitlari. Oldingi murojaatlarga berilgan javoblar. Hamma hujjatning nusxasini oling, aslini esa ehtiyot qiling. 5-qadam, agar ish stajingiz qolib ketgan deb o'ylasangiz, avval eski ish joyingizni aniqlang. Korxona hozir ham ishlayaptimi? Agar ishlayotgan bo'lsa, kadrlar bo'limidan ma'lumotnoma so'rang. Agar yopilgan bo'lsa, tuman yoki viloyat arxiviga murojaat qiling. Arxivga yozadigan so'rovingizda to'liq ism, familiya, tug'ilgan yil, ishlagan korxona nomi, taxminiy ishlagan yillar, lavozim, bo'lim nomi bo'lsa yozing. Qanchalik aniq yozsangiz, topish shunchalik oson bo'ladi. 6-qadam, agar sizga rad javobi berilsa, xafa bo'lib uyga qaytmang. Rad javobi yozma bo'lsin. Unda nima sababdan rad etilgani ko'rsatilishi kerak. Hujjat yetishmayaptimi? Ma'lumot topilmadimi? Qonun bo'yicha asos yo'qmi? Agar hujjat yetishmasa, hujjat to'ldirasiz. Agar ma'lumot topilmasa, arxiv sobiq hamkasblar sud orqali tasdiqlash yo'llarini o'rganasiz. Agar qonun bo'yicha asos yo'q deyilsa, mustaqil mutaxassisga ko'rsatib, javob to'g'riligini tekshirtirasiz. 7-qadam.
Firibgarlikdan himoyalaning. Hech kimga karta raqamingizning to'liq ma'lumotlarini, PIN kod, SMS kod, bank ilovasi, parolini bermang. Telefon qilib o'zini bank, pensiya idorasi, mahalla yoki davlat xodimi deb tanishtirgan odamdan qo'rqqaningiz uchun ma'lumot aytmang. Agar shubha bo'lsa, qo'ng'iroqni uzing va o'zingiz rasmiy raqamga qo'ng'iroq qiling. Farzandlaringizga ham ayting. Ota-onangizni ogohlantirsin, telefoniga begona ilova o'rnatib bermasin, shubhali havollarni bosmasin. 8-qadam. Agar pensiya kelmasa, tartib bilan harakat qiling. Avval bankdan hisob holatini tekshiring. Keyin pensiya organidan to'lov reyestri yuborilganmi? To'lov to'xtatilgan bo'lsa, sababi nima? Hujjat muddati tugaganmi? Qayta tasdiqlash kerakmi? Shularni so'rang. Agar sizga ertaga keling deyishsa, murojaatingizni ro'yxatdan o'tkazishni so'rang. Ro'yxat raqami bo'lsa, keyin murojaatni kuzatish oson bo'ladi. 9-qadam. Pensiya miqdori oshgan-oshmaganini tekshirishda faqat mish-mishlarga ishonmang. Falonchiga shuncha qo'shilibdi, menga nega qo'shilmadi degan savol tabiiy. Lekin har bir odamning pensiya turi, staji, ish haqi, qo'shimcha to'lovlar farq qiladi. Rasmiy ma'lumotga qarang. Agar umumiy oshirish bo'lgan bo'lsa, sizning summangizda ham tegishli o'zgarish bo'lishi kerak. Agar bo'lmasa, yozma izoh so'rang. 10-qadam. Farzandlar uchun alohida maslahat. Agar sizning ota-onangiz pensioner bo'lsa, ularning hujjatlarini tartibga solib bering. Bank kartasi muddati, telefon raqami, SMS xabarnoma, pensiya tushadigan sana, pensiya miqdori, qarzdorlik bor-yo'qligini birga tekshiring. Lekin ularning roziligisiz kartasidan foydalanmang. Pulini o'zingiz boshqarmang. Yordam berish boshqa, nazoratsiz pul ishlatish boshqa. Hurmatli yurtdoshlar, bugungi asosiy fikr shuki, pensiya masalasida befarq bo'lmaslik kerak. Pul kechiksa, sababini aniqlang. Summa kamaysa, bank ko'chirmasi va yozma izoh oling. Ish staji yoki ish haqi ma'lumotida xato bo'lishi mumkin deb o'ylasangiz, hujjatlarni yig'ing va qayta tekshirtiring. Firibgarlarga ishonmang. SMS kod va PIN kodni hech kimga aytmang. Har bir murojaatni imkon qadar yozma qiling. Chunki yozma javob sizning huquqingizni himoya qiladi. Men sizga ekspert sifatida shuni maslahat beraman. Bugun videoni ko'rib bo'lgach, pensiya kartangiz muddatini tekshiring. Oxirgi oyda qancha pul tushganini yozib qo'ying. Hujjatlaringiz qayerda ekanini ko'ring. Agar ota-onangiz pensioner bo'lsa, ularga albatta yordam bering. Mana shu oddiy harakatlar ko'p muammolarning oldini oladi. Agar sizda pensiya kechikishi, summa kamayishi, staj qo'shilmayishi yoki bank kartasi bilan bog'liq holat bo'lgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Boshqa odamlar ham sizning tajribangizdan foyda oladi. Videoni like bilan qo'llab-quvvatlang. Kanalga obuna bo'ling va bu xabarni pensioner yaqinlaringizga yuboring. Keyingi videolarda men pensiyani qayta hisoblash, nafaqa olish, imtiyozlar va hujjatlarni to'g'ri topshirish bo'yicha yana ham aniqroq ko'rsatmalar beraman.